Bunaqasi bo'lmagan дробилка da eksperiment. Voy, suvni quying. Tosh tashlang. Nima bo'lsa bo'ldi. Voy, mana de somon tashlang. Cho'g'lar tashlang. Bunaqasi bo'lmagan. Asosiysi bunaqa дробилка lar ko'rmagansizlar, akalar. Narxlari 1,5 million so'mdan boshlanib, yuqoriga qarab ketaveradi. Aynan shunisi 2 million 200 ming so'mdan operatorimizga toshlaydi. Buni to'g'ri tushunamiz. Misli va alyuminli motorlarimiz bor. Доставка lar kelishgan holda, eng asosiysi universal bo'lib, barcha turdagi narsalar chiqarib beraveradi. Насадка sida to'rtta narsa bo'ladi, bemalol ularni chiqarsangiz bo'ladi. Mayda, qalin chorvadorlarga va uyda fermasi bor aka ukalarimiz uchun juda ham yaxshi. Yengilgina, ayollar ham yetalab yursa bo'ladi. Eng yaxshi tomoni, shuni oladigan bo'lsangiz, baraka topasiz. Оптом joyda turibmiz. Eng asosiysi garantiyalar bor. Доставка lar kelishgan holda Farg'ona, Yozyovon atrofi mutlaqo bepul. Ravshan medalni desalar bo'ldi. Eng yaxshi tomoni, bunaqa горелка larimiz bor. Buni bunday qilib balandlatib qo'yib, bemalol qaranglar, bunaqasi bo'lmagan. Bundan atalab pishirsalar bo'ladi, narxi 1 million so'm bo'ladi. Bundan tashqari atrofon pechkalarimiz ham bor. Eng asosiysi ustalarimiz barcha turdagi chiroyli qilib berishadi. Ravshan medalni desalar, chiroyli qilib yetkazib beriladi.